Man bacham Rossiyaga ketyapman. Kelasi yil ana shu payt o'qishga kirishing kerak san. Tushundingmi? San uchun ketyapman Rossiyaga. Давай, tayyorlan. До конца tayyorlan. 180 ball olishing kerak. Keldim man Rossiyadan. Ye, dada, yaxshi keldingizmi? Yaxshi, rahmat. O'qishga topshirdingmi? Avo, topshirdim. Bugun chiqadi mandatlar. Ha, давай, ko'raylik qani, o'qishga topshirgan bo'lsang. Qani, och, qani, nechi ball? 170 ball olgan bo'lishim kerak. Ha, ana. 27-ku. 27 ball olibman, dada. Молодец. Bir yil, bir yil o'qib 27 ball. Hech kim ham ololmaydi buncha ball. Давай. Narsalaringni yig'ishtir, qishki narsalaring, ketdik. Rossiyaga ketamizmi, dada? Avo. O'zing bilasan. Biza kelganimizcha o'qisan, tushundingmi? Akang hamma joy rasvo qildi. Biza Rossiyani zabt etib kelamiz. Sen o'qishni zabt et. Akang 27 ball olgan, sen unday qilma, tushundingmi? Bo'ldi, dada, siz menga ishonavering, bir yil o'qiyman, akamdan 100% ko'p ball olaman. Bo'ldi, молодец, ketdik biza. Dada, Rossiyaga yaxshi borib keldingizmi? Rahmat, bacham, o'zing qanday? Чётко, zo'r. O'qishga topshirdingmi? Topshirdim. Чётко ball oldim. Nechi ball? 31 ball. Молодец, akangdan ko'p olibsan зато. Deysizmi qildim gapimga? Давай unda. Kiyimlaringni olib chiq. Ketdik akang yoniga, akang Rossiyada yuribdi. Men ham ketamanmi? Avo. Давай. Rossiya sovuq yo'qmi? Yo'q, bacham, issiq, issiq. Ha, Ismat aka, qayerga ketyapsiz? Bachalar, Rossiya olib ketaman. O'qishga kira olmay rasvo qilgan. Og'ay, o'qishga kira olmagan bo'lsa, Buxoro innovatsiyalar universitetida qabul davom etyapti-ku, shu yoqqa qo'ying. Qayerda u? A, shu o'zimiz Buxoro shaharida Buxoro innovatsiyalar universitetida kunduzgi, kechki, masofaviy, qisqa qilib aytganda 20 ta bakalavr, 4 ta magistratura yo'nalishlari bor. Undan tashqari o'zini talabalari uchun bepul kurslari bor. Til kurslari, kompyuter savodxonligi va sun'iy intellekt kurslari bor. Nima qilasiz, bachangiz Rossiyaga olib ketib? O'qitib odam qiling. O, zo'r ekan kunda. Bacham, akangga telefon qil, сразу. Qaytib kelsizlarmi? Yo'q, seni kutib oladi. Og'ay, shunday sharoit bor ekan, o'qiylik. Man o'qiyman, san u yerdan kontragimni to'laysanlar. Давай, telefon qil.